Mana bu odilda oldingi neftchi futbol komandasini dachasi. Har bitta suriga 15 ta chodam sig'adi. Bir kuniga mana shu bitta suri 400 ming so'mdan ekan. Mana savorat qilgani yangi binolar. Ozodxonalar ham mana pokiza. Aytdi mana dush qilgani alohida dushxonasi mana basseyn mana bu futbol maydoni mana basseyn taraf o'ralgan